Assalomu alaykum. Samarqand viloyati Go'zalket tumani Temir yo'l mahallasidan akamizni o'zlaridan dehqonchilik deb aytishdi. Mana ikkita navosimiz katta kattasidan va ona bola ikkinchi bolasiga 10 ta suti bor deb, 8 tasi garantiyasi bor deb aytishyapti. Akamizni batafsil haqida pullarini kelishtirgan holda so'rab qolamiz. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Charchamasdan O'tkir akam, obunachilarga ham assalomu alaykum. Aka, nasib bo'lsa, uydan Uydan, aka. ona bola sigir so'rab qo'ygan obunachilarimizni bir kelishtirib, aka, qochirmasdan, hali yosh ekan, ikkinchi bolasi. Ikkinchi bola. 8 10 ta suti bor, 8 tasiga beraman. Mana sakkiztasi garantiya deyapti. Agar tomog'i qarashsa, 10 tadan ziyod olaveradi, ha? Bera, hali mol 40 dan chiqqan yo'q, aka. 40 dan chiqqan yo'q. Bolasi 13-chi. Bolasini otasini bilmaysizmi? Qanaqa Yo'q, aka. ma'lumot yo'q, ha? Местный, ha? Ha, katta ho'kiz bolasi местный niki. Shunday. Hozir ko'pchilik sementalga qo'yyapti. Deganni foydasi yo'q, aka, shu bor buzoq, shu mol qarala mol. Bo'ldi, oldlarini bitta olaylik. Aka, yuvoshiga garantiyasi bor, ha? Oldi, bir so'm pulini bermay olib ketib, sinab, bir haftadan keyin pulini bersin. Shunday. Garantiyasi bor, ha? Garantiyasi bor, aka. Mana Savdo qilib olib, yelinlar. kelinchalar ham udan. Hali bizlari qaytmagan, ha? 2 hafta bo'ldi tug'ganiga. Bo'ldi. Mana bolasini ko'raylik. Aka, metrga tashlab ko'rdingizmi molni? Yo'q, aka. Telefonda katta mayda ko'rinishi mumkin-da. Agar metrga ham uzoqdagilar tashlab ko'rsataveramizmi? O'zi Telegramdan chiqsa, Nomerga telefon qilsa, o'lchab beraveramiz, aka. Taxminan 1.30 плюс минус atrofda bor. 30 ga olsin, aka. 30 ga. Ha, плюс минус. Narxini qancha qo'yamiz, aka? 37 million, aka, kam bu. 37 kami bor. Ha. Bu yog'ini kelishtirib beraveramiz, ha? Kelishtirib beramiz, aka. 36 Mana. million so'm kami bor. 36,5 kami bor. Million so'm kami bor, aka. Mana. Narxni ham o'zingiz ko'ryapsizlar. 8 tasiga garantiya, agar 10 ta sutga beradi deb aytishyapti. Ikkinchi bola g'unozincha. Mana akamiz novoslari. Ana zo'rlarini so'raganlarga. Aka, bu necha yosharlik? Aka, 18 oylik bo'ldi. 18 oylik, ha? Buzishga tayyor bo'lib turibdi. Mana. Urug'likka ham bemalol bo'laver ekan, ha? Keyin bo'laveradi. Sakrash nazor, o'zim siylan bari o'zimdan qochdi. Aka, живой вес ga bilmaysizmi buni? Живой вес sotib ko'rmaganman, aka. Taxminan. Taxminga ham 600 kilodan ziyod, aka. 600 kilodan ziyod. Ha, 650 kilolar o'ynab turib qo'yaman. Bo'l, orqalarni bitta ko'rsataylik. Orqa tomonlari. Bo'yini nechi qo'yamiz, aka? Biri 35, Aka, bo'yi. 45 mi? Ha. Mana. Biri 45. Buni narxini qancha qilamiz, aka? Aka, 50 million kami bor. 50 million kami bor, 9 million kami bor, aka. 49 kami bor. 48 million xayriga o'tib beraman. Ana 48 million, yana ham savdosiga oz-moz o'tib beramiz deb aytishyapti. Jazmani bo'lsa, kelib O'tkir o'zi Telegram kanaliga bog'lansalaringiz, lokatsiyasini tashlab qo'yamiz. Mana. Bitta aylantiring, aka, agar iloji bo'lsa. Yuvoshgan ekan shu turishiga ham. Ha? Yuvosh deyman. Yuvosh, aka, bu o'zim yetalab beraman. Mana. Ma'lumda yem yegani yo'q, aka, ularda. Mana. Bos. Telefonda qanday ko'rinyapti bilmadim, lekin juda ham gazidan o'sib o'xshayapti. Angus, aka. Чисто angus. Bu shox kuydirilmagan, u заводской. Mana. Mana, azizlar. Zo'ridan so'raganlarga ikkinchi navosimiz. Mana. Bo'yinlarga qarang, kobra bo'yin. Aka, bunimiz necha oylik bo'ldi? 18. Ikkalasi bashti bir ekan, ha? Buningiz, aka, unisidan qaraganda ancha baquvvatmi nima? Ay, mol bilan molni farqi borda. Shunda bo'yinlariga 5 ketmagan uni. Buni narxini qancha qilib beramiz, aka? Aka, 50 million so'm kami bor buni. 50 milliondan kami bor, ha? Bu ham 49 million so'm kami bor. 48 ga, aka, qo'yaveray ikkalasini bir joyda. 48 million so'm kami bor, aka. Bo'ldi, aka, ikkalasi bir joyda bo'lsa, jazmani bo'lsa olib ketaveradi, arzon qilib beraveramiz. Xayriga o'tib beramiz, aka. Bo'ldi. Sotilsa bo'ldi bizga. Orqalarni bitta olaylik. Buni ham живой вес ga qanchadan? Bizga bu ham shu, aka. 75 dan, ha? Yana ham uni ham kelishtiraveramiz. Nasib bo'lsa. Buni bo'yi necha dedik? 150 aka buni bo'yi. Buniki 150. Mana. Mana shunaqa qizlar bitta ushlab turing. Mana navosimiz o'rg'illikka ham bo'ladi. Bu ham aka, shoxi kuydirilmaganmi zavodga? Zavodga o'zi fillan bo'ldi ikkovi. Mana. Sutlar to'lgan aka. Jili to'lgan deb aytishadi-yu. Ha, jili to'lgan. Ha.